Qozog'istonga kirib chiqib qaytib kelyapmiz. Kirib chiqishda qiynalmadingmi, uka? Hammasi yaxshimi? Чётко mi? Qanday, aka, kirib chiqishda qiyinchilik bo'lmadimi? Zo'r bo'ldi. Gap yo'q, O'ktam aka. Mana aka bilan без документ edi. Qanday bo'ldi, aka? Mana komfort. Dokument masalasi gap yo'q. Aka hammasi javob berdi, tilga javob berdi. Biz akalar, qariyalar pul oldik. Keyin borib keldik. Mana ukaga gap yo'q. Yotib olib shu akalarga добро beramiz. Hamma Qanday, aka? Qashqadaryodan bu akamiz. Zo'rmi kirib chiqish? Dahshat, reyestrga mana. Xarajat. Kelishilgan. Nasihat beraman. Katta rahmat. Maslahat beramiz hamma. Ha, kelishilgan narx. Mana odamlarimiz, xudo xohlasa, endi Moskva. Mana endi uyalchanglar. Bu yoqda sal популярный odamlarimiz bor, videoga tushmaydigan. Dokument, без документ bemalol murojaat qilaverasizlar, reyestrdami, boshqami, xudo xohlasa, olib borib olib kelamiz. 24 ta 7 xizmatdamiz. Mana mashinalarimiz.